dagı bir bagытын баяндап айтып берем туугандар. Байпак чыгаруучу станок. Ушул байпактарды тигип атат, чыгарып атат эми. Болгону бир 5-6 эле аял кишилер жүрөт, карап иштегенин көзөмөлдөп. Бу даяр болуп ушинтип катып калат турбайбы? Упаковкага даяр болуп. Упаковкага даяр. Байпак чыгаруу бизнесин дагы жолго койсо болот экен. Assalamu alaikum. Amansızlar urmаттуу Tez Kabar kanalının görүүчүлөрү, кадырман замандаштар, биздин жалпы күйөрмандар, жалпы Орта Азиялыктар. Саламатсыздарбы? Мен бүгүн сиздерге Tez Kabar'дын мына ушул чыгарылышында, ушул видеобузда бизнестин дагы бир багытын баяндап айтып берем туугандар. Ал кайсы бизнес? Байпак чыгаруучу бизнес. Мына менин жанымда турган, тизилип турган аппараттар, бул станоктор, кадимки биз кийип жүргөн байпактарды чыгаруучу станоктор туугандар. Байпак чыгаруучу станок. Бул Кытайдан чыгат. Аты Zhenbao деп аталат. Zhenbao деген фирманын, Кытай фирмасынын станоктору байпактын каалагандай бардык түрүн тигип чыгарат экен туугандар. Ушул Zhenbao фирмасынын Орта Азия боюнча официалдуу өкүлчүлүгү, дилерлиги Өзбекстандагы Фергана облусунун Багдад районундагы Demux 37 компаниясына берилиптир. Мына ошол Demux 37 компаниясы Өзбекстанга дагы, Кыргызстанга дагы, Казакстанга дагы, жакынкы жерде коңшу мамлекеттерге дагы Кытайдан дал ушул фирманын станокторун алып чыгып таркатып сатат экен туугандар. Азыр ушул станоктор кандай иштейт? Баарын айтып сиздерге баяндап беребиз. Азыр Багдад районундагы белгилүү бир дарекке келип, 100ге жакын ушундай станоктор коюлуп, ушунчалык тем күч менен иштеп аткан текстильный фабрикага келдик. Бул жерде только туугандар пайпак чыгат экен. Өтө көп көлөмдө, көп санда пайпак чыгат экен. Азыр бүт цехти тартып көрсөтөбүз, биз менен чоң болуңуздар. Демек иштетсе болот. Чоң цех ачпасаңыздар дагы, бирден алып болсо дагы үй бүлөлүк бизнести уюштурсаңыздар болот экен туугандар. Болгону бул станокторду алып иштетиш үчүн эгер станокто өзүн алып иштетебиз десеңиздер, кошумча жандоочу комплегиндеги аппараттарын алабыз десеңиз, аларды кошпой, муну өзүн алабыз десеңиздер $4800, комплеги менен компрессор башка каражаттары менен алабыз десеңиздер $5600 аласыздар. Кошумча жана жип сырыөлөрүн бир $1000 алсаңыздар, ошондо бир $7000 тегерегинде каражатыңыздар болсо, анда байпак чыгаруу бизнесиңиздер башталат. Анда бизге көңүл булуп туруңуздар. Demux 37 компаниясынын өкүлү, менеджери Шерзот мырза менин жанымда. Ал бизге жардам берет, баарын айтып көрсөтүп берет. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кандай? Чарчамайсызбы? Кудайга шүгүр. Жакшы жүрөбүз. Ассаламу алейкум. Tez Kabar qadrli obunachilari, charchamayapsizlarmi? Xo'p, bugun sizlarga Zhenbao apparati haqida qo'ldan kelgancha bir ma'lumot qilib o'tamiz. Bu Zhenbao apparati nima o'zi, nima ishlab chiqaradi, qanaqa apparat, boshqa apparatlardan qanaqa farqlari bor, qanaqa afzalliklari bor, shular haqida qisqacha bir ma'lumot qilib o'tamiz. Azizlar, bu Zhenbao stanogimiz 7-avlod 3-pozitsiya sensorli model bo'ladi. Panel управления sensor bo'ladi. 144 ignali, ma'murlar ham sensor deyiladi. Iplar shundan o'tib ketadi. Buralardan? Iplar shundan o'tib bu yoqqa kirib ketadi. Iplar uzilganda sezadigan sensor bu. Ya'ni ip uzilsa avtomatik to'xtaydi kompyuter. To'qishdan to'xtab, brak chiqarmaydi. Biroz to'xtaydi, aybini to'g'rilaysiz, yana davom etib ketaveradi. Sразу signal beradi. Albatta, signal berib, to'xtang, svechchalari yonib qoladi, tepada svechchalari bo'ladi. Mouse o'ynab qoladi. Bu Zhenbao'nun oxirgi modelimi, bundan keyin da chiqqanlar bor? Bu oxirgi model, 7-avlod 3-pozitsiya sensorli model, 2022 model bu. 7-avlodda 3-pozitsiyani 2021 modeli ham bor. Uni hozir u yoqda ishlayapti, ko'ramiz. 18 modellari bor. Bu 2021 modelda mana USB portlari bu yoqqa ko'chgan, ya'ni flashga tushadigan joy bu yoqqa ko'chgan va ignalarini kam sindiradigan bo'lgan. Eski modellarimizga 1 yil garantiya bersa, bunga 4 yil garantiya beryapmiz. 4 yil kepildigi bilan. 4 yil kepildigi bilan beriladi. Stabilizator o'rnatilgan taqdirda motor va kompyuter qismiga 4 yillik garantiya. Keyin boshqa apparatlardan farqi biznikini mana bu tagida mana bu yerda tezlikni legirovka qilib turadigan qozoni bo'ladi. Nesi deysiz? Tezlikni legirovka qiladi.
haligi bir sekin bir tez ishlamaydi apparat. Bir xil tempda ishlab turadi. Mana shu o'sha narsa bo'ladi. Boshqa apparatlarda bu narsa bo'lmaydi. Boshqa modellarda, Xitoy boshqa apparatlarda bunaqa narsa umuman bo'lmaydi. Farqi shunda bo'ladi biznikini. Paypoq bu yerda to'qilib ildiy tushib, bundayga vakuum bilan ketadi ekan, ha? Vakuum bilan ketadi. Shuning uchun bizga kompressor kerak, atsos kerak. Havo tortadigan va havo beradigan sistemalar kerak bo'ladi bizga. Ya'ni kompressor bilan atsos bo'ladi bular. Bu qancha faza bilan ishlaydi? Bu 3 faza tok bilan ishlaydi, ya'ni 380 volt tok bilan ishlaydi. Narxlariga keladigan bo'lsak, apparatni o'zi $4800, komplekti bilan, ya'ni yonidagi kompressor, atsos, overlock, utyug, etiketga uradigan pistolet, nabor ключlari bilan beradigan bo'lsak, 5600 bo'ladi. Keyin tez xabar obunachilari diqqat qilamiz. O'ylab qolishmasin, bu biznes qilgani shuncha apparat qo'yib olish kerakmi? Masalan, 20 ta apparat ham hozir $4800 dan ancha pul olib ketib qoladi-da. Yo'q, azizlar, buni bitta qo'yib ishlasa ham bo'ladi. Bemalol uyga bittasini qo'yib olsangiz, bir sutkada 250 tadan 300 tagacha paypoq chiqarib o'tirishaveradi. Ikkita qo'yib olsangiz shu 500 taga chiqadi. Bir uy bo'ladi, bir uyga, bir bo'lmaga qo'yib olsa, albatta, bunaqa bir odam qarab ishlaydi. Bu prosta zavod bu, katta zavod. Shu tekstilni zavod bo'lgani uchun bular ko'p qo'ygan. U yoqda ham bor, bu yoqda ham bor. Yoki ko'proq qo'yib berganmiz. 3 faza bilan ishlaydi ekan to'g'onlar. Buga ham bo'lgani bir bo'lma yetishdi. Bir 15-20 kvadrat bo'lsa yetishdi bo'lsa kerak. Yetadi, bemalol yetadi. 10 kvadrat ham yetadi bemalol. Bir odam yetadi, ikki odam ishlash kerakmi? Buni 10 tasini ham bitta odam yurgizaveradi. 10 tasidan bir odam. Ishlatyapti turgan odam programmani qo'yadi, dizaynni tanlaydi, razmerni tanlaydi, startni bosadi. Mana runni bitta bosadi, bo'ldi, apparat yurdi. Ishlayveradi o'zi. Boshqa ishini qilib yoki keyingi apparatga o'tib ishlatib ketaveradi. U o'zi to'qib yotaveradi bemalol. Buni hozirga qanchani qo'ygan ham hozir? Bu yerda 35 ta bor hozir. Bularni ishga solajak ekan-a, biroq ishga solganga tayyorlab chizib qo'ydi. Endi qo'yiladi bular. U yoqda nariga hozir xonaga kiramiz, u yerda ishlash jarayonini ko'ramiz. Agar bunday fabrikaga qo'ya turgan bo'lsak, bularning vakuumlari janaga hammasiga bitta kompressor qo'yiladi-da. Cho'ng kompressor. Shu kompressor shu, hammasiga bitta atsos, bitta kompressor qo'yiladi. Demak, to'g'onlar ishlatsa bo'ladi. Hem shuncha apparatni cho'g'i bordigan bir cho'ng summa olat ekanmiz deb o'ylab olingizlar. Bo'lgani birovini olib uyda bir odam ishlay boshlasa da bo'ladi ekan. Bu fabrikada mana chekadan ko'rsata turgan bo'lsak, mana hozirda cho'ng rulon bilan kelgan jipni mana deb kichkinakay rulonga o'sha aylantirib to'qib o'rab beradi ekan. Bu o'zincha bir jeri. Kichkina babinaga olib beradi. Yog'ni ko'raylik-chi. Bu yoqda mana 60 tasi ishlab turibdi. Paypoqlar to'qiyapti. Mana chiqaryapti turgan paypoqlar. Buni qaranglar. Bular qaysi model? Bular ham mana Zenbao. Zenbao. O'sha ZB6. Bu 2022 emas, ha bular? Yo'q, bular 2019 modellar bular. 2019-yildagi modelda. Shu paypoqlarni tigyapti, chiqarib o'tadi ham. Mana bunisi bunaqa paypoq to'qiyapti. Keyingisi boshqacha dizaynda paypoq to'qiyapti mana. Bundan keyingisi boshqacha to'qiyapti. Bittasi xohlagan turishda to'qib beraveradi. Xohlagan paypoqni chiqarib beraveradi bemalol. Hozirgi sezonga kelib turgan qadimgi to'r paypoqlar turganlar. Letniy paypoqlar. Ushul paypoqlarni mana deb tigib tayyorlab o'tadigan. Mana uchun da qo'shib tigib bundan overlock qilinadi. Overlock-da? Overlock qilinadi. Mana. Bu yerda qancha bor ham? Oyoq ko'p qo'y, ha? 60 ta stanoy bor bu yerda. 60 tane. 60 ta stanoy ishlatiladi. 60 tane. Ushuncha ko'p stanokni negizda tekstilli fabrikada bo'lgani bir 5-6 ta ayol kishilar yurib qarab ishlaganing ko'zim o'zim. Bularning barlig'ini ishga solib qo'ysalar, kompyuterdan komandani berib qo'ysa, o'zi ishlayveradi ekan. O'zi to'qiyveradi ekan, o'zi tigaveradi ekan. Paypoq tayyor bo'ladi ekan. Qo'qis bir yerinde jiv uzilib qolsa, anda kompyuterga avtomatik turda signalni berib, o'shol bo'yicha to'xtab qoladi. Janda adashtirib to'qib ketaveradi. O'zi mana ishlab yotdi. Bu ham to'qiyapti mana. O'zi ko'rsatib turibdi qayerga kelganini. Qayerga oxiri 5-qismga keldi. 6-qism tikadi, tushib ketadi keyin. Bularning sutkasına qancha paypoq tiguv mumkinchiligi bor? Bu 250 dan 300 tagacha to'qiydi bir sutkada 24 soatda. 24 soat. 250 qardan 300 qargacha. Onda
Buna 100 ga yaqin aparat bir günde qancha dana, qancha jup paypaq tigerin elestetuv qiyin. Ana esetlep chiqsa bo'ladi biroq. Qanqalishdi. Bizde de jasasa bo'ladi ekan to'g'anlar. Buni azizlar bunaqa 60 ta emas, bir dona qo'yib ishlasa ham bo'ladi. Bemalol bir tani olib boshlanishiga betan bitta olgan boshilar. Keyin mana ko'paytirib oldi. Bo'ydi. Bitta yo'liga tushib olgandan keyin qo'shib ketaveradi. Jasasaga o'xshaydi. Ko'ryapsizmi? Bundan chiqqan paypaqlar qayerga boradi? Bu yerdan chiqib narigi xonaga o'tadi. Az buzaqa kelingizlar. Ha, bunaqa kelib turmaydi, ha? Assalomu alaykum. Mana overloadga o'tadi bu yerdan. Qanday, yaxshilarmi? Mana deb tayyor bo'lib turmaydi, bu yoqqa. Bu yerda jana overloadda uch tigilabi. Overloaddan o'tadi. Buna uch tigilyapti hozir, ha? Bu yoqqa kelingizlar mana. To'g'andar. Mana bu yerdan overloaddan o'tib, mana uch qismi tikib chiqilyapti mana. Buna uchi ushintib tegilib tayyor bo'ladi ekan paypoq. Bundan keyin upakovkaga ketadi, yutuqtilib. Yutuqtilish kerak negizda. O'tadi, keyin dazmol qilinadi. Dazmoldan chiqib keyin yana bu yerga kelib etiketga uriladi bu yerda. Ha, bu yoqdan o'sha etiketga keladi ekan. Mana qarangizlar, paypoqlarni qator tizib olib, upakovka qilib, baylab sotuvga, realizatsiyaga tayyorlayapti. Ha, eng oyog'ida bunday etiketkaralari javishtirib, bularni qarab qo'yingizlar. Büt jashbollardan paypoqlar ekan, ha? Bular uje shunday sotuvga tayyor bo'lib turdi. Mana bunaqa qilib etiketga qilib qilinadi. Tayyor, mana shu chiqib ketadi sotuvga. Tak. Bundan da 2 tak 3 6 9 12 paypoq ekan bir pachkada. 16 ta paypoq. Ha, 16 ta bo'ladi. 12 ta. 12 paypoq bor ekan bunda dedi. Mana kakaras mana yejeler, jengeler, eneler kiye turgan paypoqlar ekan. Mana jurak cho'si bilan. Dizayni yaxshi bo'libdi. Qalin paypoqlar ekan, qishqiga o'xshaydi. Ha, uje zimniy to'qilib bitta zimniy chiqarib fond qilinadi-da bu yerda. Fond qilib qishda sotiladi. Qishqiga tayyorlanish. Qishga tayyorgarlik uje. Bu paypoqlar qayerga ketadi ekan? Bular Rossiya va Qirg'izistonmi, Qirg'izistonga ketadi. Yevropa va Qirg'izistonga ketadi ko'proq. Qirg'izistonga-da? Qirg'izistonga ketadi. Ha, bu yoqdachi? Bu yerda mana dazmolga tayyorlanadi. Mana dazmolga nima qilinyapti? Mana qilib kirgizib qo'yiladi. Buni qanday yutuqdaydi? Bunga kirgizilib, keyin u yoqqa o'tadi, parxonaga o'tadi. Par dazmol qilinadi keyin. Ha, parg'avi. Atani shuga kiygizib qo'yadi ekanda, parda bu va temirga javishib, o'shanda qat'iy bo'lib, nima bo'ladi? Tekkiz bo'lib qoladi mana bu yoqqa o'tib. Qayerda? Mana bu yoqqa ko'chganmi? Bunalar tayyor o'xshaydi-a? Ular dazmoldan chiqdi hozir. Buna qarangizlar. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimi? O'tir yaxshimi? Ishlar bo'lyapti? Yaxshi. Yutuq to'lganlari qaysilar? Yutuq to'lganlari qaysi? Dazmol bo'lib chiqqanlari, qaysi birlari deb. Tayyor bo'lgan. Tayyor bo'lgani mana shuda. Bu pardan chiqqanda? Ha, bu pardan chiqqan, u bo'lgan yo'q. Birga olib kelib chiqqanimiz, parlanadi, olib chiqqanimiz bo'lgan. Parga qayerga soladi? Mana bu apparat. Dazmolda u. Mana bu chiqqan, sovutyapkanini. Olib kirib bersam yechadi bizda. Bu tayyor bo'lib shunday qotib qolib turmaydi-a? Ha, bu qotadi. Upakovkaga tayyor bo'ldi. Upakovkaga tayyor bo'lgan. Buni haligi men o'ylayotmayman, jana har birini o'tirib olib yutuqdaydi debchi. Unday emas ekanda. Bunday cho'ng fabrikalarda demak, boya yutuqning eng yaxshi turi ushul ekanda, bu par dazmol. Bunga misol shu 10 ta 20 ta qo'yib olganlar bunaqa oladi. Bitta ikkita olganlar haligi yoqda ko'rsatdim, juda oddiy dazmol kichkina, ha, o'shanda qilinadi. Bunda ob'yomga yarasha qilish kerak. Ob'yomga yarasha qilsa. Buni ichine solib parlaysizmi? Shuning ichine qatirasiz. Qancha minut turadi bunda? 5 minut turadi. 5 minutda tovarga qarab, tovar ko'p bo'lsa, shu 5-6 minut turadi. Ha, tushunibdi. Kam bo'lsa, yaxshi ekanda. Gelingiz. Sherzod Mirza. Endi bu stanoklarni aluvning yo'lin va yo'l javobsin, aqchasini söylashaylik. Qirg'izistonga sizlardan buni qanday söylashib olsak bo'ladi bu stanoklarni? Stanoyda olmoqchi bo'lsa, zakaz qilishmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqishadi. WhatsApplarimiz bor. WhatsApp, Telegram, Instagram hammasi bormiz. Chiqishadi, pasportlarimizni tashlab beramiz yoki bo'lmasa o'zlari kelishib, Bag'dod tumaniga kelishib, oldindan $1000 to'lov qilishadi. To'lov qilgandan keyin apparatga komplekt yig'ila boshlaydi.
3 kun ichida apparatlari tayyor bo'ladi. Bu yerda granitsadan o'tkazib berish xizmati $100 turadi. $100 xizmatini to'lashadi. Texnologik tekinga chiqib o'rgatib qo'yadi. Uyratib qo'yaladi. O'rgatib qo'yadi. $1000 to'lab, apparat tayyor bo'lgandan keyin kelishadi, apparat ko'zlari bilan ko'rib, qolgan summani to'lab, bu yerdan olib chiqib ketishadi. Hamma summa O'zbekistondan to'lanadi. Apparatni ko'rishadi, qo'llariga olishgandan keyin apparatni mashinalarga ortilgandan keyin qolgan summani to'lab berishadi. Garantiya talonlar beriladi, 4 yillik garantiya talonlar beriladi. Texnolog bilan birga chiqib ketishadi. Texnolog bizga borsa, biz o'rnatib ishni boshlasak, qancha vaqt uyratib qo'yaladi? Qancha kun misol? Bitta apparatga 2 kun yuradi. 2 kun. 2 kun. Bitta apparatga 2 kun yuradi. O'shaning uyinda yurib ele uyratib qo'yadi, ha? Keyin u yog'iga tushunmay qolsa, texnologlar odatda kuniga $50 dan yurishadi. Kuniga $50 tursa, yana dabavishni yurishaveradi. Lekin to'layib turgan summasini ichida 2 kun bepul. Qolgan tushunmay qolgan joyga texnologlar o'zi bilan kelishib, yana olib qolishlari mumkin texnologlar. O zaman texnolog bilan söylashib olading, ha? Söylashib oladi. Tushunibdi. Bular qo'qis bir yeri buzilib qolsa, bularning zapchastlarini da aytib qo'ying. Zapchastlari buziladigan igna, selektor, sinter, platina hammasi bor. Bor. Qolgan narsalar ham bor. Hamma narsa. O'ngda o'tirgan masterichi, misol Qirg'izistonda bormi yo'qmi bilmayman. Master O'zbekistonda. Master O'zbekistonda. O'zbekistondan chaqirsa sizlar jo'natasizlar borib. Kelishib turib o'ngda ha, sложный narsa chiqib qolsa, Demux firmasi bepulga chiqib tuzatib beradi. Garantiyamiz bor-ku bizni. Lekin ignalari sinib qolsa, platina sinib qolsa, unga chiqmaydi. O'zi u bo'ladigan narsa. Lekin apparat buzilib qoldi, kompyuter ishlamay qoldi yoki magnet ishlamay qolsa, unda Demux chiqib ko'rib beradi. Qirg'izistonga borib ko'rib berib keladi, tuzatib berib keladi. Sложныйroq buzilsa. Demak, tushunibdi to'g'onlar. Qanchalik dengelde bizning bu video sizlarga foydasi teggan bo'lsa, biz o'z millatimizni atqarib, maqsadimizga yetgan bo'laverlik. Sizlarga kichine bo'lsa dag'i, balkim keyingizdlarga cho'ng narsa, jag'imli ma'lumotni tartib oladik. Demak, paypoq chiqaruv biznesindagi yo'lga qo'ysa bo'ladi ekan. Buni jalpi ko'p sonda sotib olamiz deb qiynalmangizlar. Birovdan boshlangizlar. Birovdan boshlangan 100 ga 1000 ga aylanadi. Ağa hareket gerek, ağa vaqt gerek tuğanlar. Bolğonu mehnat qilish gerek. Sizga rahmat. Demux firmasına iyilik qilayım. Xudoy buyursa, Qirg'izistonda kim paypoq biznesin boshlay turgan bo'lsa, agar Zembao gerek bo'lsa, unda sizlarga xayrli bo'lat. WhatsApp, Telegram orqali baylanishib, Xudoy buyursa. İşingizlarga iyilik. To'lov sistemasini общий kelib bir to'lovmi, je qancha bir bölügün oldindan qo'tarib, ne qiladi? Oldindan xolasa $1000 to'lab ketib, apparat tayyor bo'lgandan 3-4 kundan keyin kelib to'lab ketsa, xolasa hammasini to'lab bersa, terminli shartnoma qilinadi. Yaxshi ekan unda. Buga kerakli Jeep seriyalarni qayerdan olish kerak? Bizdan olishadi. Sizlar sotasizlar, je topirasizlar. Hammasi bor. O'zbekistonda bor. Janovi XB sintetika Jeeplar bo'ladi, masalan, mana qator tizilib turadi. Bular sintetika bular. XB'lar ham bor. Bor. XB'lar ham bor. Demak bu Siriyodan masala yo'q. Yo'q, masala yo'q. Siriyo deganda mana Jeeplar da, negizini to'g'anda. Ko'rdingizlar mana? Büt Jeeplar bundan rulonda keladi ekan. Ko'rib turasizlar? Bu O'zbekistondan, Xitoydan, boshqa mamlakatlardan negizi Qirg'izistonga, O'zbekistonga dile ko'p kelsa kerak, ha? Albatta. Yaxshanda. Men anda jiyintiqdan, to'g'andar, biznesni boshlangizlar. Qo'rqmangizlar. Tavakkal qilib boshlangizlar, harakat qilsangizlar, Xudoy buyursa bu ancha-munchaga buzilavermay turgan stanok ekan. Shuncha cho'ng fabrikalar olib ishlatayotgandan keyin, demak, sizlarning qo'lingizlardan keladi. Uy bilolik biznesni boshlangizlar. Uy biloda, uyingizlardan bir joq chekasida bir bölmede boshlangan biznes, Xudoy buyursa, cho'ng fabrikaga aylanadi degan tereң ishonishdirsiz. Allah qo'ldasin, baringizlarga iyilik qalayim. Sizga rahmat. Sizga rahmat. Xudoy buyursa, daha görüşürüz, ha? Alloh xolisa görüşürüz. Ketdik anda, yurimiz.